Assalamu alaikum azabunachilar. Bugün bir qızıl savolimiz var. Şu savolga cevap bermoq chiman. Assalamu alaikum dirmadi ki. Xullas yaqin do'stim 6 yildan beri farzandi yo'q edi. Ko'p yildan beri davolandi. Oxirgi chuqur tekshiruvlar rentgen qilsalar kontrast yuborib, ayolida turbasi yopiq, ikkinchisi egri bug'ri bittasini yopiq, ikkinchisini egri bug'ri debdi. Ginekolog vaqt o'tkazmasdan sizning klinikangizga borib eko qilishni maslahat beribdi. Samarqandlik shifokor. Shunga do'stlar uning uchun pul yig'ib klinikaga ekoga yubormoqchimiz. Xullas savolim Mutlaka eko, ortaça eko kıldırış için umumi summa A'dan Y'a geçen kança aylanış mümkün. Tahminen sünge kara pul yığardık. Aldığını görüp ki yuvarmak için bugün ayol bilen kaysi payet borsun ve kaysını tügatıp neçik gün otkızıp yok kaysi payeti. Eğer eko birinci madde tamara vermese kayda kılış yana sünce harac etmiyor ki ikinci kılıngende yengelik var. Birinci bölüp eko degani bu 100% ni narsa emas. Turbali yopiq bo'lsa butun dunyoda harqatda ekstra korporal uchish yor nima maslahat beriladi. Chunki turbadan o'tish yopiq bo'lgandan keyin boshqacha yo'li qolmaydi. O'sha pasti 50 yilga yaqin hozir butun dunyoda ekstra korporal uchish yo'li bilan qilinadi. Birinchisi, ekoga qildirish uchun qancha nima pul ketadi deyshanda. O'tda ayollarning zaxirasiga qarab turib protokol olinadi. O'sha protokolda dori qilinadi. O'sha dorilar har xil protokolda uzun, o'rta, qisqa protokol hisoblanadi. O'tga dorilar sotib olish kerak bo'ladi. O'sha ko'p bo'lganda masalan 2000 dollargacha borishi mumkin, arzon bo'lganda 500-600 dollargacha borishi mumkin dorilarni sotib olish. Uni o'zingiz aptekadan sotib olasiz yoki kompaniya bor yoki bizaga olib kelib beradigan farqi yo'q. O'sha qanaqa apteka narxi bo'ladi desa, o'sha narxda bo'ladi bu dorilar. Bu birinchisi, ikkinchisi ayol kishini eko qilishdan oldin qachon tekshiruvdan o'tib olishingiz kerak. Ayol hayzdan tashqari har qanaqa payt kelishi mumkin, uni zaxirasi ko'riladi, ya'ni tekshiruvdan o'tkazib yuboriladi. Birinchi tekshiruvdan o'tkazganimizda o'sha antimorfik gormon bilan o'sha vaginal ultratovush bilan biz antralli follikullarni ko'ramiz. Eng minimal tekshirish. Ko'p pul xarajat qildirmasdan. Maqsad bu ayolni ajratib olish, ya'ni bu ayol kelgusi da masalan ekoga yarasa bu narsa davom ettiriladi. Agar yaramaydigan bo'lsa shu yerda to'xtatiladi. Ortiqcha xarajat qilmaydi deb aytiladi. Agar ayolda shu zaxiralari yaxshi, ya'ni homiladorlik bo'ladigan yoki ekoga yaraydigan ayolda bo'ladigan bo'lsak, bunga o'sha kelayotgan hayzini birinchi yoki ikkinchi kuni keladi. O'sha kundan tanlangan protokol bo'yicha unga stimulyatsiya qilinadi. Har bir ayol uchun o'sha eko qilish uchun demak o'sha programma tanlab unga dorilar qilinadi. Undan tashqari o'sha eko qilish uchun maxsus rastvorlar, kateterlar, plastiklar juda ko'p narsalar sotib olinadi. Bular hammasi tan narxi o'sha 3000 dollarga yaqin pulga borib qoladi. Hozir kundan-kun logistika deymiz, ya'ni nimalarni, narsalarni yetib kelishi oshib boryapti. Bizaga o'sha olib kelib beradigan kompaniyalar ham hozir narxlarini o'zgartirishyapti. O'zbekistonda mana 3 ta 4 ta hozir kompaniya bor. Shularni olib kelib beradigan bu ham juda yaxshi konkurentli kompaniyalar, lekin dorilarni narxi bilan bularni narxi logistikani hisobiga oshib boryapti. Bu hozircha shu 3000 atrofi, 3200 atrofida shu eko tushyapti. Lekin bu shundoq qoladi degani emas. Demak, keyinchalik yana qimmat bo'lib ketishi mumkin. Agar birinchi eko deydi, samara bermasa yana xarajat shunaqa bo'ladimi yoki keyingisiga yengillik bormi? Bu qanaqa narsa? Masalan, bitta osh nima ochoqxonaga zakazsiz, nima osh qilib bersa, keyingi safar zakaz qilganda kamroq qilib beradi, o'sha tan narxi bo'ladi. Doktorlar oladigan oyligi o'tta katta emas, ko'p pul olishmaydi, o'sha klinikada butun boshidan oxirigacha qilinadigan narsalar 1.5-2 milliongacha masalan sof foyda keltirishi mumkin. Hech qanaqa o'tta katta foydasi yo'q. Shuning uchun har gal bo'lsa semestoymisini o'zingiz qilasiz-ku, uni narsalarni sotib oling, hammasini qildiring, olib keling. O'sha men darsa qarindoshlarimga ham aytaman. Olib kelib bergan hamma narsasini tekinga qilib beraman. Hech qanaqa problema yo'q. Punktga qilib, boshqa qilib, doktorga sulojli narsa emas u narsa. Buni eng nimasi tan narxi yuqoriladi. Shuning uchun bizani tushunchamizda haligi mana buncha pul olishadida haligi karmoniga savol keyingi safar kelgan mana endi sanga 50% skidka beraman bozorda o'sha ana bizani qiladigan
odamlarning gapiga o'xshagan narsa. Uning hech qanaqa aloqasi yo'q. Qatta qilishingizdan qat'iy nazar, hech qatta shunaqa nima yo'q. Endi balki insoniylik jihatdan boshqa qilgan paytda ko'p klinikalarda navstrechi ichishadi. Keyingi qotganda shu doktorga beradigan oylikni o'sha 50%-gacha, masalan, skidka qilib berishadi. Mana Moskvada shunaqa holatni, ki boshqa joylarda shunaqa holatni ko'raman. Bu endi katta razlitsa bermaydi sizlarga baribir. Unaqa katta o'zgarish bermaydi aliga 10%, 20%, 30% xuddi skidka degandek. O'ylaymanki, bugun gaplarim sizlarga o'sha asqotadi, hayot tarzingizda yordam beradi. Va o'zingizning fikr mulohazalaringizni o'sha kommentariyalarda yozib qoldirasiz degan umiddaman. Birdan 10 gacha bo'lgan ball orqali bildiring. Salomat bo'linglar, xayr.